Muhterem talebeler. Fanımız ana dil ve edebiyat fani. Biz sizler bilen ana dil ve edebiyat kursu dairesinde oku yılı başıdan balalar edebiyatı alamiga sayır kılayabımız. Bugünkü mavzumuz makallar ve ularning mavzu cihatidan türleri. Quyidagi reja asosida biz sizler bilan suhbatlashamiz. Birinchi, maqol mantiqiy mushohada namunasi va dono gap. Donishmandlik mahsulidir. İkinci rejamiz. Maqol janrining mavzu doirasi va badiiy talqini. Uchinchi jihati. Xalq maqollarining shakli tuzilishi. Maqol deb xalqning ijtimoiy, tarixiy, hayotiy, maishiy tajribasi umumlashgan badiiy obrazli mulohazalardan iborat hikmatli so'zlarga aytiladi. Ya'ni ajdodlarimizning, ota-bobolarimizning hayotdagi voqea hodisalarga bo'lgan munosabati voqelikdan olgan tajribalarini xulosasi, ya'ni qisqa hukmi. Maqol o'zbek tilimizda maqol, tojiklarda zarbul masal, ruslarda poslovitsa, arablarda naql, turklarda ata sözü, ataması bilan yürüdüledi. Barchangizga malum, her bir xalqning özüge xos, xalq ağzaki icadı, yani donoligi mavcud. Muhimi shundaki, her bir xalqning xalq ağzaki icadıdagi janrlarning badiiy ve g'oyaviy jihatlari barcha insoniyatga xos bo'lgan umumlashmalarni bir-biri bilan to'ldiradi, uyg'unlashtiradi. Maqol atamasi arabcha qavlun, ya'ni gapirmoq, aytmoq so'zidan olingan. Maqollarda so'z qimmati alohida yorqin ifodalanadi. Chunki maqollardagi so'zlarni boshqasi bilan almashtirib, biron so'z qo'shish mumkin emas. Yoki biron bir so'zni tushirib ham qoldirishga imkonimiz yo'q. Chunki bunda maqolning g'oyaviy, mantiqiy birligiga putur yetadi. Masalan, mehnat qilda minnat qilma. Yoki mehnat mehnatning tagi rohat. Mehnat teri qo'yilib, mehnatning tagi rohat demasdan mehnatning tagi rohat degan maqolni ishlatadigan bo'lsa, mehnatning haqiqiy ko'lami nimalardan iborat ekanligi masalasiga biroz putur yetadi. Shuning uchun ham bu yerda teri qo'yilgan. Chunki mehnatning ko'lami, mehnat qilishning qanday natijalarga olib kelishi va insonning hayotida qanday rol o'ynashini anglatish uchun ham bu yerda rohat degan ot kesim egani, ya'ni mehnatning
Mana shunday xarakter xususiyatlarini tavsiflashga xizmat qiladi. Ko'rdilaringizmi? Demak, bitta so'zni ham tushirib qoldirsak, mantiq buzilgan sanalar ekan. Chunki maqoldagi milliy til tarkibida qolplashgan barcha so'zlarimizni o'zgartirsak, demak, mantiq va butun yaxlitlikka putur etadi. Demak, maqol barcha xalqlarning og'zaki ijodida bo'lib, hajman va shakl yaratilishi maqsadiga ko'ra mushtaraklik kasb etadi. Hatto yuqorida ko'rib o'tganimizdek, nomlanishida ham yaqinlik seziladi. Maqollarni janr xususiyatidan ko'ra quyidagicha tavsiflashimiz mumkin bo'ladi. Maqollarning hajmi qisqa va cheklangan. Maqollar mazmunan sirkulam va chuqur ma'noni ifodalaydi. Xalq maqollari shaklan she'riy va nasri yo'lda yoziladi. Ammo nasri maqollar ham go'yo she'riy misralarday eshitiladi. Masalan, ko'zi kunida emas, kunida sinadi. Bu maqolimiz qofiyalanish nuqtai nazaridan go'yo she'riy tarzday taassurot qoldiradi. Lekin bu maqolimiz nasriy maqolga mansub sanaladi. Yaxshiga yondosh, yomondan qoch. Bu maqolimiz she'riy shakldagi maqol hisoblanadi. Maqollarda hayotiy voqea hodisa haqida qat'iy hukm ifodalanadi. Chunki bu hukm ota-bobolarimizning hayot tajribalari asosida chig'irchiqdan o'tib bizga qisqa lo'nda holatda pand nasihat shaklida yetkazib berilgan. Bu hukmi musbat yoki manfiy mazmunda aks etishi ham mumkin. Matematik atamadan foydalanganimiz musbat yaxshi yoki badiy ifodalasak ijobiy. Musbatimiz yomon yoki salbiy xarakterni ifodalashimiz mumkin. Nima uchun shunday? Chunki hayotda albatta ikkita qarama-qarshi kuch, yaxshilik va yomonlik bir-biri bilan mushtarak holatda kechiriladi. Ota-bobolarimiz mana shu qarama-qarshilikning qaysi, ya'ni yaxshilikning foydali tomonlari insonni mukammallikka yetkazuvchi barcha falsafiy tushunchalarni maqol zamiriga singdirib yuborishadi. Yoki insonlarni tubanlikka olib borguvchi yomonlikning barcha falsafiy tushunchalarini ham maqollarda o'z ifodasini beradi. Maqol shaxs hayotidagi xususiy vaziyatni xalq, omma, hayot nuqtai nazaridan umumlashtiradi. Chunki maqolda aytilayotgan fikr bir individga tegishliday taassurot qoldiradi. Masalan, yaxshi yeydi oshini,
yaman yiydi başını. Bu kattalar tomonidan kichiklarga aytilayotgan pand nasihatdan iborat. Lekin tinglayotgan individ, ya'ni bitta bolaga tegishli emas. Bu demak hayotdagi yaxshilik va yomonliklarning oqibati bitta individdan endi butun xalq ommaga tegishli ekanligi o'z aksini topadi. Maqol matni tilshunosligimizda shaxsi umumlashgan gap hisoblanadi. Shaxsi umumlashgan gap tilshunoslik nuqtai nazaridan so'zlovchining fikri qaratilgan ikkinchi shaxsga murojaatini ifodalaydi. Bu murojaat maqoldan iborat bo'lsa, so'zlovchi ikkinchi shaxsga qarata yaxshi bilan yursang yetasan murodga, yomon bilan yursang qolasan uyatga. Demak, ikkinchi shaxsga tegishli bo'ldi bu. Fikr qaratildi ikkinchi shaxsga. Lekin har uchala shaxsga ham maqolning mazmuni, mohiyati, asosiy g'oyasi birday tegishli bo'ladi. Maqollarimiz Mahmud Qochqariyning sizlarni xabarlaringiz bor Divonul lug'ati turk, ya'ni turkiy tillar lug'ati degan asari haqida. Ushbu asarda turkiy tillardagi lug'atlarning jamlanmasi keltirilgan. Mahmud Qochqariy shu shahar qishloqlarga sayohat qilib, xalqimizning og'zidan maqollarni yig'ib olib, har bitta lug'atni izohini berayotgan so'zning ma'nosini anglatishda o'quvchiga isboti tariqasida shu so'zning mazmunini aks ettirgan xalq maqollaridan foydalanadi. Mahmud Qochqariy 286 maqoldan o'zining Divonul lug'ati turk asarida foydalangan ekan. Mahmud Qochqariy divonda ishlatgan maqollar qadim turkiy tilni aks ettiradi. Hozirgi bizning adabiy tilimizda ayrim so'zlarimiz sal fonetik jihatdan o'zgarishlarga uchragan. Masalan, o'tug uzguch birla o'chirmas, ya'ni o't alanga bilan o'chirilmas. Tog' toqqa qovushmas, kishi kishiga qovushar. Ya'ni bugungi kunimizda tog' tog' bilan uchrashmas, odam odam bilan uchrashar. Yoki o't tesa og'iz kuymas, o't degan bilan og'iz kuymaydi. Yoki hozirgi kunimizda halvo degan bilan og'iz chuchumas maqollari ham xuddi mana shu mazmunni o'z ifodasini beradi. Xalq maqollarining mazmun ko'lami inson hayotining turli sohalarini qamraydi. Inson hayotidagi voqea hodisalarining esa cheki yo'q. Maqollar mazmuni chegarasini ham demak o'lchab bo'lmaydi. Ba'zan maqollar qatorida shundaylarni ham uchratamiz. Hatto umumiy fikr nima bilan bog'liq ekanligini anglash qiyin bo'lib qoladi. Masalan,
Halkımızda bir pul berib yig'latdim, ming pul berib yupatdim degan maqol bor. Xo'sh, bu maqolning mohiyatini tushunishimiz uchun maqoldagi fikr yo'nalishi va qarshilantirish usulidan taxmin qilish mumkin xolos. Ya'ni umumiy mazmunda nojoya qilingan harakat yoki tadbir oxir oqibatda insonga qo'shimcha tashvish keltirishi mumkinligi haqida ogohlantirilmoqda. Ya'ni sen shunday harakat qilginki, bu harakating yomon oqibatlarga olib kelmasin. Ammo nima uchun baribir bir pul berib yig'latish mumkin-u, ming pul berib ovutish, ya'ni yupatish buning qanday hojati bor degan mushohada kelib chiqadi. Bu muammoni hal qilishimiz uchun tarixga murojaat qilamiz. Yana bizga xalq og'zaki ijodi ota-bobolarimizning donoligi va donishmandligi yordam beradi. Qadim zamonlarimizda azob paytida yig'lab beradigan maxsus odamlar bo'lgan ekan. Ularni giyrandi deb atashgan. Aslida giyrandi so'zi yig'lamoq fe'lidan olingan bo'lib, faryodni bildiradi. Uyida biror bir yaqin odami o'lsa, mayit egasi giyrandini chaqirgan ekan. U azza davomida ma'lum bir haq evaziga yig'lab berishni bo'yniga olar ekan. Giyrandi o'z sanadini shunday egallagan ekanki, mayit egasi giyrandining dod solib yig'laganidan, dodu fuoniga chiday olmaganidan uni yig'lashdan to'xtashini so'raydi. Giyrandi esa olingan haq evaziga o'z san'atini namoyish eta boshlaydi. Mana shu holatda giyrandiga boshqa yurakni o'rtamasligi uchun kelishilgan narxdan 10 yoki 100 barobar qo'shimcha haq berish evaziga, ya'ni maqolda aytilganday 1000 tangani berib, uni bu harakatidan to'xtashga olib kelingan ekan. Xo'p, xalq maqollarimizning mazmun mohiyati ko'lami juda ham keng. Bunda insonni komillikka yetuvchi odob, axloq, yaxshilik, sabr, qanoat, mehr, muhabbat bu falsafiy tushunchalarni yana juda ko'p davom ettirish mumkin. Kabi insonni yuksaklikka tomon rivojlantiradigan jihatlarini yoki insonni tubanlikka yo'naltiruvchi yomonlik, g'araz, mehrsizlik, oqibatsizlik kabi tushunchalarni bir-biriga qarama qarshi qo'yish asnosida ham xalq og'zaki ijodidagi maqol janri bizga ham nasihat beradi. Maqoldagi xalq, yurt, vatan tuyg'usini olaylik, birgina misol. Vatan tuyg'usini bolam, vatan seni uying, joying deb, sen yashayotgan makon deb aytib, yana ko'p misollar keltirish mumkin. Lekin qisqagina qilib vataning uying yoki eling tinch, sen tinch
o'zga yurtda shoh bo'lguncha o'z yurtingda gado bo'l degan qisqagina bir hukmlar bilan ham vatan tuyg'usini ifodalashimiz mumkin. Xalq maqollari qachon iste'moldan chiqishi mumkin degan savol qo'yamiz. Xalq maqollarining mazmunida ifodalangan biron bir predmet bugungi kunimizda iste'moldan qolgan bo'lsa, ya'ni ishlatilmasa, bu maqolni biz amaliyotda qo'llashga hojatimiz qolmaydi. Masalan, omoch seni to'ydirar, xirmoningni to'ldirar. Bu maqol hozir deyarli ishlatilmaydi. Chunki omoch degan xo'p, mehnat mahsuloti, mehnat ishlab chiqarishda ishlatiladigan predmet bugungi kunda mavjud emas. Chunki fan texnika rivojlanib ketdi va shuning oqibatida bu maqolga ehtiyojimiz qolmadi. Yoki xo'p, tarixiy, agar maqolning tarkibida tarixiy so'zlar mavjud bo'lgan bo'lsa va bugungi kunimizda ana shu tarixiy so'zlarni biz amalda qo'llamasak, shunda ham maqolimiz iste'moldan qolishi mumkin. Masalan, qoziga bersang suyadi, bermasang so'yadi degan maqolimiz bor. Bugungi kunda qozi degan atama ishlatilmaydi. Uning o'rniga advokat, prokuratura, prokuror degan so'zlarimiz ishlatiladi. Xalq maqollarimiz boyib ham boradi. Qanday manbalar asosida xalq maqollari boyishi mumkin degan savolni qo'yamiz. Xalq maqollari buyuk darhalarimiz, buyuk mutafakkirlarimizning dono so'zlari, dono fikrlari bilan ham boyib borishi mumkin. Masalan, mumtoz adabiyotimizda maqollardan foydalanib go'zal baytlar yaratish bir san'at sifatida qaraladi. Ya'ni irsoli masal janri hisoblanadi. Lutfiyning boshidan oxir 7 baytlikdan iborat bo'lgan g'azalida 5 ta maqol keltirildi. Yoki Hazrat Navoiyning baytlarida ham maqollar o'z aksini topgan. Oyog'inga tushar har lahza gisu, masal borkim chiroq tubi qorong'u. Mana Lutfiyning bayt yaratishdagi maqoldan foydalanish mahorati. Mana shu an'ana bugungi adabiyotimizda ham, bugungi she'riyatimizda ham o'z aksini topgan. Masalan, Abdulla Oripovning falsafaga boy bo'lgan to'rtliklarini olaylik. Deydilar, it hurar o'tadi karvon, ranju malomatda qolmasin joni. Lekin alam qilar ekan bir umr giryon, itlar arosidan o'tsa karvon. Mana shu to'rtlik zamiridagi it hurar karvon o'tar degan maqol bor. Maqollarimiz albatta o'z ma'nosidan tashqari ko'chma ma'nolarni ham kasb etadi. Bilasizlar, o'zbek tilimizda ma'no ko'chishining metafora, sifatlash, sinik doha, o'xshatish kabi bir necha turlari mavjud. Masalan, besh qo'l barobar emas degan maqolani olaylik. Bu yerda besh qo'l deb biz barmoqlarni
ya'ni qismni nazarda tutamiz. Har ikkalasini yaxlitlangan holatida biz inson haqida fikr yuritamiz. Umuman maqollar insonni tarbiyasida, ayniqsa yosh bolalarni mukammallashtirishga, ya'ni ular ruhiyatini, ma'naviyatini boyitishga xizmat qiladi. Sizlar bilan biz Xudoyberdi To'xtaboyevning Mungli ko'zlar romanini o'qidik. Uyga vazifa sifatida sizlar o'qigan romanni yana qaytadan bir nazar tashlaysizlar. Ya'ni bu romanda adib qanday xalq maqollaridan foydalangan ekan degan mushohada bilan asarga yana bir marotaba nazar tashlaysizlar. Shunday qilib, bugungi maqollar mavzusiga bag'ishlangan mavzumiz nihoyasiga yetdi.